Bo'lasiz. Sizga qilgan xizmatlarimizga biz mingdan ming rozimiz. Bosayotgan qadamlar, qilayotgan amallarimizdan Alloh rozi bo'lsin deymiz. 9 oy 9 kunda 9-роддом eshigi tagida soat, inshaalloh, soat 9:00 da Gulnoraxon onajonim qo'llariga Hasan Husanlar, Gulchehraxon onajonim qo'llariga Fatma Zuhralarni bersinlar-yu, Xudo xohlasa, allalarni aytib kelishlik kamina Umida Burxonovani o'zginasiga nasib etsin. Gulchehraxon onajonim telefonlarini opaginamni 9 oyda kutaman, Xudo xohlasa, inshaalloh, inshaalloh. Mahallamga kelar eding, musiqani qo'yib olib.